Assalomu alaykum, aziz qizlarjonlar. Bizga Forskalin dorimizga keldi. Hamma joyda, Telegramda, ayniqsa Instagramda bomba bo'layotgan o'sha mashhur Forskalin kapsullarimiz keldi. Endi sizlarga to'liq bu kapsula haqida informatsiya beraman. Xo'p, bu kapsula Singapurda ishlab chiqarilgan bo'lib, hozir 1 minut. Singapurda ishlab chiqarilgan bo'lib, bu kapsula 60 kapsulani tashkil qiladi. 600 buni dozasi 600 juda ham ko'p. 60 kapsula 600 dozaga teng. Eng asosiy tomoni bu ekologik toza vazilgan, chunki Singapur bilasizlar, doim mahsulotlari juda ham nomer adim bo'lgan. Yana buni eng yaxshi tomoni shundaki, 18 yoshdan boshlab 60 yoshgacha foydalanish mumkin. Bu Forskalin dorimizani eng zo'r yana boshqa dorilardan afzallik tomonlari shundaki, bu dorida instruksiya bor. Mana qizlarjonlar, instruksiyasi bor. Bemalol ko'rib, tekshirib olishingiz mumkin. Mana bu instruksiyasi haqiqiy originalini, original dorining instruksiyasini qog'ozidan bilsangiz bo'ladi. Bu dorini qayerdan bilamiz deydiganlar ko'p uchrayapti. Mana qog'ozi haqiqiy qimmat qog'ozdan ishlab chiqarilgan sababi qimmat dorilar, yaxshi dorilar doim instruksiyasini yaxshi qog'ozlardan ishlab chiqarishadi. Inglizcha va ruscha bu yerda tushuntirish berilgan. Mana bu yerda Sidelena va Singapur 100% garantiya visa tushirish bo'yicha debatda eng asosiysi bizani 30 kun davomida xohlasanglar bir kunda 2 mahal etsanglar bo'ladi. Xohlasanglar bir mahaldan ham agar 60-70 kilo o'rtalig'i degilar uchun bir kunda bir mahalman tavsiya qilaman. Agar juda ham katta veslilar bo'lsa, bir kunda 2 mahal ichsanglar ham 1 oylik doza hisoblanadi. Yarim soat ovqatdan oldin ichadi deb yozilibdi, lekin mana har doimgi tavsiyam bo'yicha 1 soat yoki 1,5 soatni tashkil etadi. Yana bitta tarafi qizlarjonlar, buni sizlarga men tavsiya qila oladigan tomonim yana bitta tomoni bor. Mana men bitta garantiyamni 100% garantiyamni vesi yaxshi tushirib beradi. Qachonki u sog'lom bo'lsa, birinchi o'rinda sog'lom bo'lsa organizm. Ikkinchi o'rinda azgina harakat kerak sizlarga. Agar harakatingizni qo'shimcha tarzda qo'shib va bu dorini iste'mol qilsanglar va bizani aytgan sxemalarimiz bo'yicha dorini qabul qilsanglar, effektingiz bomba bo'ladi, prosta bomba bo'ladi. Bu doriga har doimgidek dag'adan choy qo'shib beramiz. 2 mahal ichaman deganlarga. Agar xolasanglar, miya choy ham qo'shib berishimiz mumkin. Ichida 45 tali miya choy bemalol bu kursi oxirigacha sizlarga yetadi. Mana men bitta ishlab chiqarilgan sanasidan qachongacha 28-yilgacha bemalol foydalanishingiz mumkinligi qayd etilgan. Eng asosiysi qizlarjonlar, bu ishonchli va ekologik toza sof mahsulot. Albatta har doimgidek ta'kidlab o'taman, sog'lomgina organizmlar uchun. Sog'lig'ida qanaqadir muammosi borlar uchun men umuman tavsiya qilmayman. 18 yoshdan kichiklarga ham tavsiya qilmayman. Boshqa dorilarni men 20 yoshdan uyog'iga berardim. Bu dorimizni 18 yoshdan boshlab iste'mol qilishingiz mumkin. Zakazlar bo'yicha har doimgi nomerlarga murojaat qilasizlar. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar.